2008 yıl 2008'de Nexia bir avtomobili dostlar. Nexia bir 2008 yılı. Bak motor kısmından başlayalımız ko'rsatishdi. Sonuncu motorda konditsioner, gidravlika, metan ustanovka qilingan ekan. Motor qismlari dostlar. Bak. Balolan holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi. Tak kısmını hem korusun ki tamam. Orkadan korun şey dostlar. Stiklo fadiyomlik, oyna kurtar tuşuysa elektronik. Ayok tagi rizelle taşlayın. Tarpede salonda, orka tamurları. Qozga danilar yozib qo'yilgan. Hozir ko'rsatib o'taman. 2008 Lux konditsioner probega 109000 yozilgan ekan. Telefon nomerlari 91 572 0303. Narxini kelishamiz. O'zimnikida yozib qo'ydilar. Metan gaz bor. Kalpılamayız. Kalp. Kalasya ne ada geliyor? Kalinkası var. Kalinkası var ha? Yok ha? Radnoy turpte. Narx kaç eğe? 5000. 5000. Var? Varın çıkadı mı ya? Fakat narx ki. Fakat narx ki kilitler biraz. Telefon numarı şey yazıl gelen numara. Dostlar benim oğlum telefon kalıp savdolaşıp alışıyla mümkün 5000 kâma var eğe. 2010 yıl, oq rangda Nexia 2 avtomobili dostlar, 2010 yılı. 2010 yıl motor kısmından başlayalımız. 1.6 donus motorda, konditsioner. Metan ustanovka qilingan, gidravlika. Balondan holati yaxshi turibdi dostlar. Holati yaxshi. Orqadan ko'rinishlari. Nexia 2 so'raganlar uchun Nexia avtomobili. Tak salon qismini ham ko'rsatamiz. Chehol ayoqdagi rezillari bor. Audio sistema, torpeda salonda orqa tomonlari. Qog'ozdagi Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, cho'rnitamin maslasi, cho'rnitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog', psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda. Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. 2010 probega 317 000 bo'lgan ekan. Ko'rinadi shunda. 317 000 probeg bo'lgan. Narxini dagovorni yozib qo'ydilar. Hozir so'raymiz. Narxini ham telefon nomerlarini aytib o'tib ketaman. 99lik 840 844 82 20. Aka bo'yab qo'yilgan ekan, yaxshi ko'raman. 844 82 20. Aka kraskalar qanday? Top toza. Bir tomchi kraska yo'q. Narx qancha ekan? 5.5 000. 5.5 000 kelishtirib berasiz. Ha. Variantga chiqadimi yo faqat naqdmi? Naqd. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz yozilgan nomer. Yozilgan. Mana do'stlar bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2014 yil qaymoq rangda Nexia 2 avtomobili do'stlar, kraska radnoy deb aytdilar aka boshidan. Kraskasiga javob turibdilar. Tak. Tonsi gibrid motorda.
Экономайзер. Метан установка қилинган, гидравлика, без кондиционер, дўстлар бу. Кондиционер йўқ. 2014. 2014. Так. Балонлар янги турибди ҳали. Балонлар янги. Ана таги қисмлари. Орқадан кўриниши дўстлар машинани. Запасга донкрат ключ. Ана таги қисмлари. Oyna ko'tarib tushirgichlar mana elektrop hadomlik. Tik. Oyoqdagi rezillar tashlangan, hozir probegini, yilini so'ray, yilini deyman, xo'p. Probegini, kraskalarini so'raymiz. Kraska joylari bormi, yo'qmi? Kraska. 6000 ha, kraskani toza deb aytdingiz 100%. Radnoy, probegi qanchadagi? 124. 124000. 6000. Faqat naqdkami yo variantkami chiqadimi? Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 99lik. 165. 165. 71. Bemalol do'stlar, telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Kraska toza, narxi 6000 ekan, kami bor. 2010-yil, mana baqlajon rangda. Nexa 2 avtomobili do'stlar, 2010-yili. Rolti donus motorda, metan ustanovka qilingan, konditsioner bor. Ochiq turursan, ha? Balola yaxshi turibdi holati, yangiday. Balola holati yangi. Tak. Bunisi ham yangi ekan do'stlar. Orqadan ko'rinishlari. Zapaska donkrat ключ. Tagini ham ko'rsatib ketamiz. Zanglangan joylar ozroq bor ekan. Ko'plar tagini ham ko'rsating deyishadi. Shuning uchun tagini ham ko'rsatib ketaman do'stlar. Probegini qanchada tuzagi? 160000. 160000 probeg bo'lgan. Chexol polik oyoqdagi rezillar tashlangan bir qo'l mashina. Bir qo'l prostoy salon do'stlar. Salon orqa tomonlari. Kras yaqinda edi aka bunga. Kras tashqi orqa kerak, zalga kirilayotgan fitness. Fitness bor. Qolgan joylar toza. Narx qancha ekan? 5000 so'raydi. 5000 kami bor. Kelishtirib berasiz. Variantga chiqadimi yo faqat naqdmi aka? Naqdga bor. Faqat naqdga kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz? 97lik 385 00 07. 0007 dan do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2010-yil, mana stamlovoy rangda Nexa 2 avtomobil bo'lsa, 2010-yili. Tak, mana motor qismidan boshlaymiz ko'rsatishni. 1.6 motorda gidravlika. Metan ustanovka qilingan ekan, bez konditsioner. Balolan holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi, balolan holati yaxshi turibdi. Tak, tik qismlari. Bunisi ham bo'lsa, balolan nima turibdi mana. Yonboshdan ko'rinishlari, salon qismini ko'rsatib ketaman. Chexol oyoqdagi rezillar tashlangan, oyna ko'tarib tushirgichlar mana elektronik. Tarpeda salonda orqa tomonlari. Yozilmagan ekan, hozir o'zidan so'raymiz aka. Probeg qancha bo'lgan aka? 300 ming? 344 ming probeg bo'lgan. Kalit bilan orqa. Orqa kalit bilan ochilar ekan. Zapaskalar joyida. Ha, bo'ldi. Kraska qanday aka menga? Bu tuzda bor. Bunaqa strashni emasmi? Almashib ketgan joylari yo'q, ha? Almashgan joylari yo'q. Narxi qancha ekan? 4800. 4800. Kami bor. Kelishtirib, chiroyli narxga berasiz. Bozor savdo qildimi, qilmadimi, aka? Endi. Bozor qilmadim hali.
Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 642. 642. 28. 28. Bozor savdo qildimi, qilmadimi aka? Bozor qilmadi. So'radimi? Variantgacha, Vikipga barter kelish bo'lamiz. Variantga, Vikipga boshiga qancha bilan gaplashsa bo'ladi aka? 1.5 ming berib, qolganini 1 yil. 1 yil kildi. Narx o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? Yo'q. Narx shu turish qoladi, 4800 da qoladi. Narx o'zgarmaydi, do'stlar, mana 1.5 ming bilan gaplashsangiz bo'ladi. 2019-yil do'stlar, oq rangda Cobalt avtomobili, mana Qashqadaryo nomerida 70 nomerlar bilan Sergeli mashina bozorida. Tak tumankalar bor. Motor qismidan boshlayman ko'rsatishni. 1.5 abyomli motorda ABS konditsioner bor. Gaz qo'yilmagan aka. Benzinda yurtdi mashina. Mana balon holati yaxshi turibdi. Holati yangi hali. Bunisi ham yangi. Balon holati yaxshi. Probega 35 ming bo'lgan aka. Probega 35 ming bo'lgan aka. Так. Запаска данкрат ключ joyda turibdi. Yo'qdagi rezalar tashlab qo'yilgan 34754 bo'lgan ekan 35 ming deb aytdilarga. Ko'proq qilib 35 ming yaqinlashib qopti o'zi. Так, audio sistema, torpeda, salonda orqa tomonlari. Kraskasi so'rayman, endi kraska xafa qilmagandir aka mashinani, o'zi yangi turgan ekan hali. Aka kraska bormi, yo'qmi hali? Kraska kelmagan. Narx qancha ekan? 9000? 200. 9200. Kami bor. Variant chiqadimi yo faqat naqdkami? Faqat naqdkami. Bozor savdo qildimi, qilmadimi aka? 87 qildi, bermadiz a? 88 ketadimi? Aka. Gaplashasizmi qolgan telefondan? Telefon nomeringiz? 99lik. 443. 75 72. Nechinchi bozor chiqsa aka bu? Birinchi bozor chiqsa. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2020-yil, mana mokri asfalt rangida Cobalt avtomobili do'stlar, 2020-yil. Tumankalar bor. Так, motor qismidan boshlaymiz. Har doimgidek 1.5 abyomli motorda energiya akkumulyator, ABS konditsioner bor, gaz qo'yilmagan do'stlar. Balonlar yangi turgan ekan hali. Balonlar yangi, bunisi ham to'rtalasi ham yangi turibdi. Oyoqdagi rezalar tashlab qo'yilgan, avtomat korobka ekan. Bardachok. Так, 1200 probek bo'lgan ekan do'stlar. Audio sistema, torpeda, salonda, orqa tomonlari. Mana qo'lga danelar yozilgan. 4-chi pozitsiya, probek 10 ming bo'lgan. Telefon nomerlari 99lik 660 25 61. 11600 yozilgan, aka narx? 11600. 11600. Kelishtirib berasiz. Ha, savdosi bor, 100 savdosi bor, 100 so'm, 200 so'm. Variantgacha? Yo'q, yo'q. Faqat narxga kelishtirib, chiroyli narx qilib berasiz endi. Kraskalar qanday? Radni hammasi. Hammasi radni, yangi turibdi hali. Mana orqadan ko'rinishlari. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. Telefon nomerlar ekranda chiqadi.